qo'llasin, qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Himmat bo'ladi, voyoki bilmasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsagar asta, men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shundayin pasta. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni düşman tortib olmasın. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganiga. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirga bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kim? Man opajon. Hazır, hazır. Ket yapman, hazır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Keling, keling. Men kelishim aytishmadi sizga? Ha, ha, aytishdi. Qani, kiravering, marhamat. Yürüyün, yürüyün. Kanı yürüyün. Hop hop. Yaş geldiniz mi? Ha, rahmet. Kinalmasına top geldiniz mi? Merhamet. Hop. Gel yürüyün. Keling. Marhamat, o'tiring. Qal bo'lmasa, ilohomi. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Amin. Alloh haqqi. Amin, Alloh haqqi. Qani xush kelibsiz, sinim. Rahmat. Eshitdim. Ancha qiynalibsiz. Boshingizdan issiq sovuq kunlar o'tibdi. Siqilmang. Bu hayotda hamma narsa bo'ladi. Asosiysi tushkunlikka tushmang, xo'pmi? Sog' salomat ekansiz. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Mana shu uyimiz. Katta ekan. Mana shu uyda ikkita qizim, o'g'lim, xo'jayinim bilan birga yashaymiz. Xudo xolasa endi biz bilan birga yashab, xizmatlaringizni qilaverasiz. Ismingiz nima edi? Muhabbat. Muhabbat? Meniki bo'lsa Gulnoza. Rahmat opajon. Xudo xohlasa yuzingizni yorug' qilaman. Yaxshiligingizni unutmayman. Meni ishga olib kam bo'lmaysiz opa. Muhabbatxon. Meni qo'limdan kelgani shu. Qani bo'lmasa uyimizni ko'rsatib chiqing. Sizni xonangizni ko'rsataman. Qani, yuring. Ketdikmi? Qani ketdik.
Sen otur. Otur Maftun, otur aqa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaşınızla? Qalaysizla qizla? Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi bo'ldimi? Rahmat. Necha oldinglar? Men 4 ta 5 oldim bugun. 4 ta? Maftun 2 ta. A unda bittilarga 4 ta misqaymoq, bittilarga 2 ta misqaymoq berar ekanman. Zo'r bo'lardi. Ha. Maftuna, bugun Umida ko'rinmadi. Telefon qilib ko'rsak bo'lardi. Uyiga kirib chiqarmidik? Chiqsa uni ham olardik o'zimiz bilan. Yaxshi bo'lardi, mayli. Mana mashina qin atrofda turadi. Qayerga yuray? Umidani ko'rgani boramizmi? Hozir. O'chirilgan deyapti. O'chirilgan? Ha, o'chirilgan. Tinchlik bo'lsin. Yana bir kun kutaylik, bo'lmasa uyiga boramiz. Xo'p. Maftuna, o'zi bugun bizanikiga borsang bo'lardi. Gaplashib o'tirardik. Yo'q, bugun uyda qiladigan ishlarim bor. Boshqa safar borarman. Uyda nima ham ishing bor sani? Kinaying bor-u? Mazza qilib yur undan ko'ra. Gaplashib o'tirardik, darslarimizni ham tayyorlab olardik. Endi ularni bitta o'zlariga tashab qo'ya olmayman-u. O'zim xonamni yig'ishtirib qo'yaman, jo bo'lmasa. Mayli. Undan ko'ra yur o'zing biznikiga. Jon deb borardim-u. Oyim bilan dadam bilasan-u. Hech qayerga jo'natishmaydi. Biror kun boraman. Amakimga oshla qildirtirib yeb kelamiz. Bugun marojni yeb tura qolaylik. A, Doran aka? Ketdikmi muzqaymoqqa? Ha, ketdik. Ketdik. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Nima gap? Tinch, o'zingdachi? Rahmat. Ko'rinmaysan, o'qishga umuman bormayapsan. O'qishdagilar so'rayapti. Yaqinda imtihonlar bo'lsa, muammo bo'lmaydimikin? Ertaga qiynalib qolmagin yana. Oxirgi payt deyarli umuman bormayapsan. Qo'ygin shu gaplaringni. Ha, mayli. Shu o'qishinga borsam ham, bormasam ham nima o'zgaradi? Hamma ishni hal qilish yo'li bor. Ha, mayli, o'zing bilasan. Ogohlantirib qo'y dedim-da, o'rtoq. Temur. Bilaman. Sen yaxshi. Aqlli bo'lasan. O'qishlaring ham yaxshi. Ota-onangni orzusi sandan. Sen yaxshi o'qishing kerak. Ularni ishonchini oqlashing kerak. Agar qanaqadir yordam kerak bo'lsa, menga aytgin. Sen kelajakda yaxshi odam bo'lsan. Bilasanmi nima? Mani senga havasim keladi. Chunki menda yo'q narsa senda bor. Nima ekan u? Baxt. Mehr. Ota-onangning e'tibori. Asosiysi oilaviy xotirjamlik. Qo'y, yana shu gapni boshladingmi, Davron? Hamma ishning ilojisi bor-u. O'zing aytasan-ku shunaqa deb. To'g'ri. Hamma narsaning ilojisi bor. Faqat mana hayotim to'g'rilash emas. Undan ko'ra yur o'rta, tushlik qilib kelamiz. Aylanib kelamiz. Yurinda. Mayli, ketdik. Telefoningni olgan. Ketdik.
Ha kızım, nimaga harakat? Bugün sizi yaxshi ko'rganmasdim, ani qilmoqchiydim. Ha, yaxshi. Kartoshkani sal yupqora qardi, xo'pmi? Ovqating pishgandan keyin ana bu qo'shnimiz Nasiba xolayni ozgina mazasi yo'q ekan. Shunga bir kosa olib chiqib bergin, savob bo'ladi, bolam. Xo'p. Keyin ovqat qilishda qo'shnining haqqi bor. Shuni esingdan chiqarma, bolam. Vaqtida berish kerak. O'zbek millati barpo bo'ptiki, hammamiz bir qozonda ovqat yeymiz. Xo'pmi? Xo'p, men boray. Xo'p, uyga kiray, ishim bor edi. Ha dostum, çarçama yapsam mı? Ha. Ha, yakşı. Ha, ha. Alo. Oo, mamma. Oldu, hop, hazır bari mi? Hop. Ben yiyem kone gibi alıp gelemem. Ne mege? Babırakken barışlar gerek yok. Babırakken vakti yok hocam. Şunun için ben barıp gelemem, hop. Hmm. Mayli. Sen şu ette öptürgen. Ha. Assalomu alaykum, oyim. Ke bolam. Nima qilyapsiz? Va alaykum assalom. Bollarga aytsangiz qilib qo'yishadi-ku. O'zingiz zo'rintirib nima qilasiz? Hech narsa qilmaydi. Odam mehnatdan o'lmagan. Uni ustiga mani jonim mehnatda qotgan. O'zing yaxshi keldingmi? Charchamading? Ha, rahmat, rahmat. Tuzoqmisan? Rahmat, rahmat. Nima yangiliklar bor fermada? Tinchlik. Yetyapti sekin-sekin. Xudoga shukr. Qodirxon. Ana u Matluba xolang bor-ku. Mani Jamalay o'rtog'im. Xo'sh. Shuni nabirasini o'qishdan haydashmoqchi ekan. Chunki kontraktini to'lalmayapti ekan. U bilasan, qizing bilan birga o'qishadi. Bilaman, bilaman. O'shanga shu yordam qilsang degandim. Savob bo'lardi, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyi. Siz nima desangiz shu. Rahmat oğlum. Baraka top. Qizimsiz, oyi. Nega rahmat aytasiz? Bu men sizga rahmat deyishim kerak. Shunday savobni menga ilinganingiz uchun. Qorning ham ochib ketgandir-a. Yur, ovqatlanamiz. Yuring, qani, boshlang. Qani, yur. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshimisan? Jiyaning qani? Kenem olib kirib ketdilar, uyga olib chiqaymi? Ha. Olib chiq. Bir pas o'ynay. Xo'p. Sog'indingmi? Albatta. Bir pasda sog'inib qolaman. Qani, yuring. Qani ke. Tinchlikmi o'g'lim? Tinchlik, tinchlik. Nazokat bilan gaplashdim. Nima deyapti?
onam oldiga kelib tur. Bolalar bilan ham til topishib olasan desam, bilmagandek gapirmayin deydi. Boshida qabul qilmagan bolalar hozir qabul qilarmidi deydi. Endi uni ham to'g'ri tushun. Bu yerda o'zini ortiqcha his qilish ayol kishiga oson emas. Uni ustiga u bilan farzand ham ko'rmading. Men u bilan farzand ko'ra olmayman. Sababi ertaga kim biladi? Meros talashib, nizo kelib chiqsa yana. Bu gaping ham to'g'ri. O'zi shu bekorga uylandimmi deb o'ylab qoldim. Farzandlarimga ona bo'lar deb o'ylagandim. Endi hamma narsa sekin-astachilik bilan bo'ladi, o'g'lim. Vaqt o'tib, ko'ngilish qolar. Sen sıkılma. Mayli, bir gap bo'lar. Sen kirib damin ol. Rosa charchabsan. Siz-chi uxlamaysizmi? Sal turib. Bor. Bo'pti, men kiraman. Siz kirib olavering. Salqin ham tushib qoldi. Xo'p. Dada, poyga juda zo'r bo'ldi-da. Hech emasdan chiqmaydigan poyga bo'ldi. Bu, menga qara. Buzoatlar qatnashgan poyga har safar zo'r bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Poching aytib qoldi. Qanaqadir ishlarni boshlamoqchi ekansan. Nima qilmoqchisan o'zi? Yangi biznes qilmoqchiman. Biznes? Qanaqa biznes? Men boshqa ish qilmoqchiman. Sen esing joydami? Bu dang'illama hovli. Minib yurgan mashina. Jaraq-jaraq pullar osmondan tushganmi? Esingdan chiqarma. Bu hammasi otning orqasidan, otning orqasidan. Anavi otboqardan chiqqan yangi boy bor-ku. Qodir. Qodirxonmi? Qanaqa Qodirxon? Qanaqa Qodirxon? U Qodir. Otboqa. O'shani ham men dunyoga keltirdim. Men. Ko'p. Hozir qanaqa yashayapti? Shuning uchun bu mag'rur ishlarni miyangdan chiqarib tashlagin, u bola. Ota-bobong qilgan ish qilgin. Mashoyiflar aytib qo'yibdi. 40 yil qildim mulloliq. Hech bo'lmadim bir yog'liq. Otam kasbini qildim. Ham qo'y keldi, ham sog'liq. Tushundingmi? Bor. Endi ishini qil. Qo'ying dedi. Asabingizni buzmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Davron. Ukam to'xta. Nima bu qiliq? Otingni unaqa qattiq jahl qilmagin. O'zingiz ko'rmadingizmi? Ha, ko'rib turibman. Endi sen ham dadangni to'g'ri tushungin. Bugun bayram bo'ldi. Poygada yutdik. Ozgina xursandchilik qildilar-da endi. Xursandchilik de shunaqa bo'lsa, boshqa kunda nima bo'lardi? Qo'y, e'tibor berma. Biznes qilmoqchi ekansan.
Ben hemen bir yolda dururum ben. Akendeyi bu koyayım ben. Unca munca tanışlarım bu. Koldan ki gençlik hareket kılıp iş kılamız. Kola verirse... Şunca okudayım. Yakşı okuşta okudayım. Şunca okuturup indi... At kona dişlemeyi sanki doğru mu? Benim şunayı yapmam da. Lakin... Düşünme yaptılar. Benim uzun hayatım var. Uzun arzularım. Kardoy marlaşadı. Yaş balım asman ku. Hani endi o'zinga keldi ekan. Endi biznes qilarkansan otangga xo'p deganda o'zing jim ish qilaver. Sen bilib-bilib ishingni qilaver. Mana men yoningda turibman. Endi otangni ham to'g'ri tushunganda. Otang sizlar uchun ishlab yuribdilar. Katta firmani boshqarish ham o'zi emas. Yoshi ham katta bo'lib qoldi. Sizlarga yaxshi bo'lsin deyaptilar. Yaxshi bo'lsin deydilar-yu, lekin shu paytgacha yaxshi gapirmadilar. Qo'y, o'ylama, siqilma. Sen undan ko'ra ertaga bir chiroyli joyni tashkil qilganda bir dam olaylik biz ham, ha? O'zi ham ancha bo'lib ketdi o'tirmaganimizga. Mayli. Ya mana bu boshqaga. O'zing yaxshi bo'lasan, ketdik. Harma kızı. Oy, assalamu alaikum. Yaxşı dam aldın mı? Ha, yaxşı. Sana şu adetini yaxşı görmem de. Sahar tursan, uyindeyim, özindeyim, baraka buladı. İlahim bahtiyim, özünge okşayken çırayla busun kızım. Rahmat bucan, sizden organımızdı. Yine turmadı mı? Yok, hala... Orası keçesi bile incirli kılıp uklatmayan bu sekerek. Mayla bir bastam olasın. Sen içlerini tez kılıp Mayla. Çayını içvayın. Okuşke keç kalmayın yana. Hop böyledi. Ben koçalarını bir aylanıp geliyor hava almıştırıp. İhtiyat bulayım. Bopta. Aylanıp geliyor. Dadasi. Hmm. O'g'limiz bilan gaplashib ko'rsangiz bo'larmidi? Nimani gaplashaman? Keyingi paytlarda har kuni erta saharlab kirib kelyapti. Bu ishlarga sen sababchisan. Endi o'zing gaplashib qo'y. Xo'p. Bugun hozir otxonaga ketishdan oldin fermaga kiramiz. Yemlarni gaplashib olamiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Dadasi. Men juda ham xavotirdaman. O'zingiz gaplashib qo'ymasangiz bo'lmaydi-da. Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum assalom. Opa, sizga limoncha tayyorlab kelaymi? Yo'q, shart emas. Choyni bering menga. Yangi xizmatkoring shumi? Ha, shu. Shu. Xo'p. Assalomu alaykum dadajon. Ha, opa qizim. Va alaykum assalom. Men ketdim. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Men ketdim dadajon. Qayerda qizim? O'qishga kech qolyapman. Choy ichib ketmaysanmi? Yo'q. Ha, bugun so'rashding boshqacha. Puling bormi deyman. Voy dadajon, nega unaqa deysiz? Yaxshi dam oldingizmi dadajon? Ha, qizim. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Menga qarang. Bundan keyin nonushtani mendan so'rab tayyorlang. Nima yeyishimni bilmaysiz-ku? Voy, xo'p, nima tayyorlab bering? Hech narsa. Dadajonim,
Ben dükkanlarım bile onu işte kovalamam. Ketvereyim ha? Hop. Mayla dadacan yakşı oturayla. Aycan hayır. Yakşı bor kızım. Yür. Mayla yakşı otur. Mayla yakşı bor gelin. Bobur. Xullas, mana buni olasan. Sinining institutiga borib, dugonasi Umida bor-ku. O'shani kontraktini to'lab qo'y. Xo'p, dada. Faqat hech kim bilmasin. Xo'p. Alo. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima deysan? Ishxonadamisiz? Ha, nima edi? O'rtog'im bilan bormoqchi edik. Ish masalasi bo'yicha. Bo'pti. 2 soatdan keyinki. Xo'p. Bo'ldi, men hozir o'taman ishxonangga. Rahmat. Kim? Hop, rahmat o'rtoq. Oy, o'rtog'im Davron telefon qildi. Shu o'rtoq yomon ko'ramanki. Nima qilib chaqirdi? Dadasi chaqirtiribdi. Ishim hal bo'pti. Ha, ishga oladigan bo'pdimi? Shunga men borib keling. Mayli dadi. Yaxshi borib kel, bo'lmadingiz biz. Yaxshi o'tiringlar. Menga qara, xayolat qilma. Voqli qayt. Hop, oyi. Xudoyim. Dadas İş kırış şu sefer omadını verip işki kırıp geçsin de. Yo her gün şu bolayız oylayayım ana. Yolun top git adamı yok mu? Bitti oğlumuz bosa. Bizim yaşamaz mıs? Erteki bizden ki hüda korsatmasın. Ne mi iş kıladı bu ha? Yolun top masa. Boldu, kop sıkılır mı? Ben gepersem dara tonguluydu. Siz ama da ağzı yutkızıp geplaşıp koymayısınız. Ko'p siqilmagin mayli. Buni yaxshisi uylantirish kerak. Boshiga ro'zg'or tashib tushsa, o'zgaradi, qo'yadi. Voy. Bitta dardimni ikkita qilib uylantirar ekanmanmi? Oldim o'zini eplavasi. Tirq esa yuragim shig'ilidan bo'lib qopti. Ko'chadagi qaysi biri qarzini so'rab chiqadi deb. Ertalab to'lqin aka qarzini so'rab chiqdi. Mayli, parvo qilma. Yo'q, qachon biz ham odamlarga o'xshab halovat bilan yasharkimiz, ha? Odam chaqiritsa, ahvol man bu. Voy tavba qildim. Ahvolimizga nima qildi? Hammasi yaxshi bo'ladi, qo'yaver. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo bersa, qazlardan qutulamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Buncha yuraysiz keng, ha? Voy tavba qildim. Shukr qil, shukr qil, shukr qil, shu joyga keldim. Mana o'tirib. Voy tavba qildim. Ha, deb shukr qil, shukr qil deb yurar ekansiz, endi tavba qildim. Mana shukr qilganda shu joyga yetdim. Yaxshi, yaxshi. Jig'ib iron bo'lmasam, birontangiz o'zingizcha o'zingiz bilan qimillashib bilmaysizlar. Ey, bulan, ey. Bo'pti, Bahrom, gaplashamiz. Ha, ishni bitirganingdan keyin qo'ng'iroq qil. Nima gap, tinchlikmi? Kelganimdan beri bir og'iz gapirmading. O'zi yaxshimisan? Yaxshi bo'lishga harakat qilyapman.
Nega unaqa deysan? Men ham ayol kishiman. Meni ham baxtli bo'lib yashashga haqqim bormi? Qachongacha bunaqa qilib yuramiz, ayting? Bir kun u yodasiz, bir kun bu yodasiz. Charchadim. Farzandlarimni yolg'iz tashab qo'ya olmayman. O'zing bilasan, o'g'illarim bu narsaga qarshi emas. Lekin qizimga yana biroz vaqt kerak bo'lyapti. Yana qizim, qizim. Nima xohlasang qilib beryapman. Hamma narsang bor, kamchiliging yo'q. Hammasi boshida kelishganimizdek bo'lyapti-ku. To'g'ri. Hamma narsam bor. Kamchiligim yo'q. Kelishganimizdek bo'lyapti. Faqat baxtni kelishi bo'lmas ekan. Bo'ldi nazokat. Yana ozgina sabr qiling. Xudo xolisi hammasi iziga tushib ketadi. Nima iziga tushadi? Yana qancha vaqt kerak? 4 yil bo'ldi, lekin hech narsa o'zgargani yo'q. O'sha yurish, o'sha yurish. Boshida qanday yurgan bo'lsak, o'shanda yuribmiz. Nima bo'lsa, bolalarim, bolalarim, farzandlarim, qizim, qizim, biz-chi? Biz oilangiz emasmizmi? Biz kimmiz, ayting? Bizga qachon vaqt ajratasiz? Nima endi? Kelishingizni kutib o'tiraman, har doim. Bilaman. Siz aybingiz yo'q. Taqdirim shunaqa ekan. Hayotingizga kirgan men ahmoq. Unaqa nima? Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Alo. Dada, fermaga ketayotgandim. Sizdan borasizmi? Bo'pti. Borib turgim, men ham yetib boraman. Ha, bo'pti. Ishga borishim kerak. Mayl, keyin gaplashamiz, yaxshi bo'ldi. Har doim kedik. Doim shu ahvol. Yaxshi o'tir. Ey, otga qara, otga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Sizga aytgan o'rtog'imni olib keldim. Kamron. O'zi yaxshi bola. Qo'lidan hamma ish keladi. O'zini tili bormi? Ha, bor. Xo'sh, kim? Qayerda ishlagansan? Nima ishlar qilgansan? Ko'p joyda ishlamaganman. Sababi omadim yurishmagan. Lekin ishdan qochmayman. Nima ish bo'lsa, qilaveraman. Nima ish bo'lsa ham qilaverasanmi? Ha. Ota-onang nima ish qiladi? Dadam oddiy ustalar. Onam uyda o'tiradilar. Bitta o'g'ilman. Shularga qarash uchun ishlashim kerak. Ertadan ishni boshla. Bir ko'raylik hunaringni. Rahmat. Sen tanishtirib chiq. Xo'p. Rahmat. Menga qara. Men senga nechta bot aytganman? Shunga aralashmagin deb. Yangi olib kelgan otingizdan yaxshi bo'lsang. Ha, bilmoqchi. Menga qara. Nimaga aralashasan, ha?
Şunca joy tozalaşı yetmedi mi? Eğer yine bir madde, işim yaralaşsın. İşten uzun boş edemem, şundayım mı? Şundayım mı? Oh, maçlı mı geldin? Hey, ne kadar seni? Ne mi gel? Assalamu aleyküm. Bar sen, işin kılıvır. Bar bar, bar bar. Bar bar. Bar. Bir dakika. Yerraki. Ne mi gel? Hocayın, atlar için tayyorlangan yemge ne madur doğru mu ye, ne madurla koşu koyu yaptı. Şimdi ben mutlakasız mı? Siz olduğunuzda bunun cevabı veririm ben. Şimdi bu neçin çimartta şuna kadar nasıl koşu koyuşu? Neçin çimartta ettim? Ey, o senin işini kıl. Ben işimi yaralaşmadı. Lekin beraber şu işi kıl yaptı bu. Kul oksama yaptı. Bir narsani esingdan chiqardi. Buni Xudoyim aqlini zaif qilib yaratgan. Shu yerda rizqi nasibasi bor ekan ishlab yuribdi. Mazlumga tegi bo'lmaydi. Bir rivoyat bor. Bir mazlumni Xudo jonini olgandan keyin sendan aqlini olib qo'ydim. Sen shu paytgacha gunoh ish qilmading. Endi cennetsen desa mazlum, ey Allah, menga qaysidir bandang avukat berdi, tuz berdi, iş berib doğru yo'lni ko'rsatdi. Men ularsiz cennetga kirmayman deganidan keyin o'sha mazlum sabab o'sha unga yaxshilik qilgan odamlar ham cennetga kiradigan bo'lgan ekan. Bu o'sha mazlum bo'ladi. Shuning uchun sendan ko'ra aqli zaif insonlarni qo'lidan ushlab yaxshilik ko'rmaydi. Urmay, so'kmay yo'lga solsa ham bo'ladi. Agar senga o'xshab aqlli bo'lganda, balki bu sendan ham yaxshiroq joylarda ishlagan bo'larmidi. Uzr. Bor, ishing qil. Xo'p. Bahram, qarab yurmaysanmi bularga? Ko'z quloq bo'lib turishing kerak. Uzr tog'a, bundan buyog'i ko'z quloq bo'laman. Boshqa qaytarilmasin bunaqa narsa. Xo'p bo'ladi. Mana shu bizni ferma. Ha, kattagina ekan. Ha. Dadamni imperiyasi cheksiz. Ha. Ko'rdim, ko'rdim. Mana ishga olib kirib qo'ydi, deng olib kirib qo'ydim. Rahmat. Endi o'zing bilib-bilib ishlaringni qilasan. Xo'p. Dadam afellarni yaxshi bilasan. Bilaman. Ko'ningni to'q qil. Sani yuzingni yerga qaratmayman. Bu fermaga ko'pincha pochcham qaraydi. Ha. Biror masalada qiynalsang pochcham bilan maslahatlasharsan. Xo'p. Tanishtirib qo'yaman. Agar yaxshi ishlasang, pochchamga tayinlayman. Qo'llab-quvvatlayman. Rahmat. Lekin juda ham otlar ko'p ekan-a? Ha, bu bir qismi xolos. Yaxshi ishlab o'zingni ko'rsatsang, oilangni to'g'irlab oyoqqa turib olasan. Men lekin bu ishlarga unchalik qiziqmayman. O'zimni bizneslarim bor, bilasan. Bilaman. Mani sportim boshqa. Shunaqa gaplar. Yur, orqa taraflarga o'taylik. Bo'ldi.
Bahorma maftuna? Ha, aka, yaxshi keldingiz. Charchamayapsan? Yo'q, rahmat. Buvim ko'rmaydimi? Buvim mahallaga chiqib ketuvdilar. Ha, yaxshi. Keling-chi. Keling, xonalarda. Mazalari yo'q ekan. Qachon qarama buni mazasi yo'q. Men xabar olaychi. Nafisa. Nafisa. Nima qilyapsan? Maftuna, siz ovqatga qarang, men bolani o'zim ovqatlantiraman. Kel o'g'lim. Nimaga qovog'ingni qorayapti? Nega dadangiz faqat sizga ish buyuradilar? Nima, yuz qolsa biron joyi kamayib qoladimi? Tinchlik dadasi. O'zgagan muhtoj qarasa. Qanaqa tinchlik? Qanaqa tinchlik? Yana o'g'ling. Yana o'g'ling. Men otamni yaxshi ko'raman. Hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin. Do'st bo'lgan. Mani obro'yimni o'ylama deyma, haromi. Qoch qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Himmat bo'ladi, voyoki bilmasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa gar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shundayin pasta. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni düşman tortib olmasın. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganiga. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirga bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.